Hozir Tumasyan qanotdan jarima uchasiga yetkazib berilyapti. Bu yerda to'p qo'lga tegdi. Sherzod Qosimov esa 11 metrlik nuqtani ko'rsatdi. Penalti. Metallurg Qizilqum hisob 1-0. Metallurg oldinda. Stanislav Andreyevning goli 11 metrlik. Metallurg jamoasini hisobda oldinga olib chiqyapti. İkinci o'rin. Elgut Jigregalashvili yaxshi imkoniyat bor, jarima do'chasiga chekirib kelyapti va yaxshi imkoniyat bor edi hozir. Silqum jamoasida nega endi Jo'rayev to'p bilan u ham jarima do'chasiga chekirib keldi. Medina Smith yaxshi darvozaga o'rlangan zarba va gol. Qizilqum javob beryapti. Javob qaytardi o'tkazib yuborilgan golga. Qosimov. Qizilqum tarkibida 19-chi raqamda. Bu yerda Otaxonov jarima uchasi ichiga to'p yetkazib berdi. Zohid Abdullayev. Yaxshi gol bor, darvozaga o'rlangan zarba. Bahrom Abdurahimovmidi yoki Tumasyanmi? Tumasyan. Sergey Tumasyan. Metallurg jamoasining hujumi. Tumasyan. Yaxshi. Zarba yo'llanmoqda va 2-1. 2-1. Metallurg jamoasi hisobni yana oshirishga erishdi. O'zgartirishga erishdi. Tumasyanning ajoyib to'p uzatishi va Zohid Abdullayevning aniq zarbasi darvozabon ham yordam bera oldi. Bunda yaqqol misol Agrimka Qo'qon o'yini. Qoida buzildi, lekin o'yinni davom ettirish mumkin deyapti hakam. Muzaffarov yaxshi imkoniyat, Zohid Abdullayev zarba va gol. 3-1. Fazulla Qambarovning xatosi. Muzaffarov qoyil. Qoyil berdi bu yerda. Lekin chalg'ita oldi raqib futbolchilarni. Zohid Abdullayev ajoyib to'p uzatishi va ajoyib gol. Hozir kombinatsion jihatdan futbolchilar saqlab turishdi hozir. Ekibotliklar mana endi yo'qotishdi to'pni. Bahrom Ibrohimov lekin Sherali Jo'rayev bilasizmi, 3-1 hisobi nazarimda Metallurgdan biroz uzoqdan yo'llangan zarba hozir. Suqrot Nurulloyev. Mana endi tanidik Suqrotni. U ham maydonda ekan. Xato markazda Muzaffar Muzaffarov to'pni oldinga yetkazib beryapti. Bahrom Ibrohimov yaxshi imkoniyat bor. Jarima uchasiga chekirib keldi zarba va gol. Gol 4-1. Bugun Bahrom Ibrohimov haqiqatdan golga haqli o'yin namoyon qildi.